keyingi savolni o'qiymiz ustoz yaxshimisiz bugun birodarlarni ichida kelishmovchilik chiqdi tahajjud namozini jamoat bilan o'qisa bo'ladimi bir birodar bo'ladi deyapti bir birodar yo'q bo'lmaydi deyapti bismillah vassalotu vassallam a rasulillah tahajjud namozini e, va vitr namozini ham hatto jamoat bilan o'qisa bo'ladi biroq bu doimiy holatda emas ya'ni doimiy holatda emas masalan birodarlar e, maqorda yoki masalan bir uyigizga mehmon kelib qoldi ana shu mehmon turib tahajjud o'qimoqchi siz ana shu mehmonga qo'shilib tahajjud o'qisangiz bo'ladi ya'ni doimiy holatda jamoat bilan o'qishlikni odat qilinmaydi biroq bir bir o'qiydigan bo'lsa joyiz chunki naiyou layhi vasallam abdulloh ibn abbos roziyallohu anhu bilan birga tahajjud namozini o'qidilar yoki abdulloh ibn masud roziyallohu anhu bilan ham o'qidilar mana huzayfaomoiy bilan ham birgalikda tahajjud o'qiganligi haqida rivoyatlar bor ya'ni ba'zi ba'zi holatlarda ya'ni jamoat bo'lib turib tahajjud namozini o'qiydigan bo'lsa o'shalan joiz bo'lgan narsa endi ramazonda bo'ladigan bo'lsa ramazonda albatta jamoat bilan o'qiladi chunki ramazondagi taroveh bu qiyomi lal hukmida ya'ni bu jamoat bilan o'qilishli kerak bo'ladi vallohu alam